Bundan bir oy oldin bizdan hujayra olgan bir bemorimiz ham tashrif buyurgandi. Hozir bu bemor bilan hujayra olishidan oldin qanaqa holatda edi-yu, mana hujayra olgandan keyingi holati qanaqa? O'zidan bir qatlam so'rab olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz xo'ja yaxshimisiz? Xo'p, hujayraga borishdan oldin ko'zingizni holati qanaqa bo'lgan? Hujayraga borishdan oldin ko'zim umuman ko'rmagan. Aha. Keyin birinchisidan olgandan keyin bir oy ichida ozgina nima bo'lib, hali yorug' bo'lib, keyin mana qo'limni oldilaridan o'tkazsam, mana sharpa o'tib, shunaqa bo'lib qoldi, bo'ldi. Endi hozir ikkinchisiga bordim. Undan keyin hozir haligi yorug'i haqili yorug'lashdi. Ba'zan yorug' bo'lganda bunday o'tkazsam sharpa. Oldindan o'tardi. Endi hozir bir qarich sarkalay mana bunday. Yetgan ovqatlaringizdan ko'rinishni boshladi. O'tishni boshladi. Nima? Qora sharpa, masalan, qoshiq, bunaqa piyalar. Mana bunday qilganimda qora sharpa o'tib anaqa bo'lyapti. Bunaqa o'zi nima bo'lgani yo'q, faqat sharpa o'tyapti. Tushunarli. Ko'rib turganingizdek, bu bemorimiz hozirgi kunda 2 nafar, 2 seans o'zak hujayra oldi. Xudo xolasa endi 3-seansga borishdan planlayapmiz. 3-seansdan keyin ham bundan yaxshiroq bo'lgan natijalarni kutib qolamiz. Rahmat. Rahmat.